bu mahsulot faqat o'g'il tug'dirar ekan tez bo'shanishni davolar ekan va eriksiyani yaxshilar ekan yaqinda bir qiziq video ko'rib qoldim Shunaqa kuchli mahsulot bor ekanki shu hamma dardga davo ekan to'g'ri hammasini kitobdan harfma harf, harf o'qib beryapti lekin bu kitobdagi e, yozilgan bilan hammani bir xil davolab bo'lmaydi bu gapim bilan kitobni yomonlamoqchi emasman o'qish kerak va bundagi ma'lumotlarni hayotda ko'rganlari bilan va tajribalari bilan birlashtirib keyin amaliyotga qo'llash kerak agar kitobda yozilgan bir xil narsa bilan hammani davolab bo'lganda edi tibbiyot bunchalik murakkab bo'lmagan bo'lardi shuning uchun internetlarda ko'rgan narsangizga ishonib bu narsalarni o'zingizda sinab ko'rmang chunki e, har qanday mahsulotni nojo'ya ta'sirlari bo'ladi bu videoyimizni shunday usullarga ishonib shunday mahsulotlarga ishonib o'zida sinab ko'rayotgan do'stlarimizga yuborib qo'yamiz